ustoz ali roziyallohu anhu to'qqiz yuz ellik kilo bo'lgan haybar qal'asini eshigini olib qalqondek ko'tarib jang qilgani sahihmi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh mana bu qissa ayrim siyrat kitoblarida kelgan ibn ishoq o'zini siyratida abu rofiyadan rivoyat qilingan rivoyatda keltiradilarki ali roziyallohu anhu haybar qal'asini eshigini ko'tarib haybar g'azoti bo'lgan kuni jang qildi va mana shu eshikni yettitamiz ko'tardik men sakkizinchimiz edi yani de. deydi ya'ni sakkiztamiz bo'lib turib ko'tardikda va ko'tara olmadik deydi ya'ni ko'tarishga harakat qildik lekin ko'tara olmadik deydi mana bu rivoyat haqiqatdan kelgan biroq mana bu rivoyatni aksar ulamolar sahih rivoyat emas deydi masalan muhaddis ulamolardan imom zahabiy rohimaulloh yoki ibn kasir rohimullohlar mana bu buyuk muhaddis ulamolar ikkala ulamo ham mana uh, bu ulamolar bu hadisni sahih emas degan ibn kasir ibnkairhh zaif deb atagan uh, imom zahabiyesa mana bu rivoyatda bitta odam tushib qolgan deb aytgan ya'ni o'rtada rivoyatni naql qilgan odam tushib qolgan deb aytganlar va aksar ulamolar mana bu qissani sahih emas deydi nimaga chunki haybar qal'asi bu bitta qal'a bo'lmagan haybar bir shahar bo'lgan va bu shaharda bir qancha qal'alar bo'lgan ya'ni bir qancha uh, husun deyiladi ya'ni bir qancha qal'alar bo'lgan ya'ni atrofi devor bilan o'ralingan bitta qal'a bo'lmagan ya'ni bitta eshikli qala bo'lmagan balki u joyda bir qancha qal'alar bo'lgan shundan kelib chiqib turib uh, ayrim ulamolar mana bu rivoyat sahihy emas deydi lekin bundan bilinmaydiki ali roziyallohu anhu shijoatli emas bo'lgan degan narsa bilinmaydi balki ali roziyallohu anhuni shijoati va quvvati haqida sahih va sobit bo'lgan rivoyatlar uh, juda ham ko'p demak ya'ni xulosa shuki ya'ni mana bu rivoyatni sahiligi borasida ulamolar bir qancha so'zlarda aytgan aksar ulamolar mana bu rivoyatni sahihemas deganlar allohu alam keyingi savolni o'qiymiz ustoz qalbaki hujjatlar bilan shug'ullanish ya'ni sotish joizmi asosan pasport haydovchilik guvohnomasi va shunga o'xshash narsalar buni ortidan topilgan pul halol bo'ladimi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh avvalambor mana bu masaladagi asl qoidani bilaylikki soxta dokumentlar qilishlik soxta guvohnomalar yoki soxta pasportlar qilishlik mana buni asl hukmi harom joiz emas va lekin ayrim holatlarda majburiyat yuzasidan soxta pasportlar yoki soxta dokumentlar qilsa bo'ladi agar zarurat bo'lib qoladigan bo'lsa ya'ni kishi o'zidan bir zararni daf qilishlik uchun masalan aytaylik bir shaharda ana bu odam qidirilyapti ana shu musulmon odam qidirilyapti to hukumatlar tomonidan mana shu shahardan chiqib ketishlik kerak chiqib ketishlikn yo'li esa shu pasport qildirib chiqib ketishligi mumkin boshqa yo'li yo'q agar qildirmasa ushlanib qolishlik xavfi bor mana bu holatda o'zidan zararni daf qilishlik uchun qildirsa bo'ladi va lekin asl hukmi joiz emas nimaga chunki bu yolg'on guvohlikka kirib ketadi bu masala nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki ala unabbiukum bi akbaril kabair gunoh kabiralarni eng kattalarini sizlarga xabar beraymi dedilarda de, ana yani shu gunoh kabilarni sanab o'tib turib ular orasida qovla zur va shahadati zur yolg'on gapirishlik va yolg'on guvohlik berishlik deb aytdilar ya'ni bir odamni ismini o'zgartirib boshqa dokument qilishlik mana bu odam borasida yolg'on guvohlik berishlik bilan bir xil bo'lgan narsa shuning uchun guvohnomalar bo'lsin yoki pasportlar bo'lsin mana bu narsa bilan shug'ullanib bo'lmaydi illo zarurat bo'lib qoladigan bo'lsa mana bu holat istisno qilinadi allohu alam keyingi savolni o'qiymiz ustoz bizda o'n besh yigirma yashar atrofida qur'on yodlayotgan talabalar jihodiy da'vatlarni eshitib bizga jihod farz bo'lgan deb ilmdan ko'ra hozir jihod qilishimiz afzal deb aytishyapti şey shunday tolibi ilmlarga nima deysiz debdi bismillah vassalotu vassallam ana rasulillah avvalambor biz bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ilm nabiy sollallohu alayhi vasallam qilgan da'vat hech qachon jihoddan to'smaydi ilm haqiqiy ilm jihotdan to'smaydi va haqiqiy jihot esa ilmdan to'smaydi ilm bilan jihot hech qachon bir biriga qarama qarshi kelib qolmaydi shuning uchun ham ulamolar aytadiki agar ahli sunna val jamoa ulamolarini ajratib bo'layotgan bo'lsang hijrat va jihod masalasida ularning tutgan mavqiflariga ya'ni aytayotgan gaplariga va pozitsiyalariga qaragin deydi chunki ahli sunna va jamoa hech qachon jihotdan man qilmaydi hatto ahli sunna val jamoani usul va asoslaridan biri shuki agar boshliqlar fosiq bo'ladigan bo'lsa ham ularni orqasida jihod qilishlikni joiz deb qaraydi nimaga chunki kofirni qaytarishlik kerak va kofirni zulmidan tiyishlik kerak shuning uchun fosiq boshliq bo'ladigan bo'lsa ham jihoddan qaytarmaydi ulamolar ahmad ibn hammaldan ana shu mutazili bo'lgan boshliqlar orqasida jihod qilishlik haqida so'ralinganda ya'ni jihod qilmayman ularni orqasidan deb bir odam so'raganda agar men jihod qilmasam sen jihod qilmasang agar ummat bularni orqasida jihod qilishni tarqiladigan bo'lsa ayab aybqo islom islom qoladimi deb turib ataganlar ilmni ahamiyati birodarlar bu juda ham katta bo'lgan narsa va xuddi shuningdek jihodni ham ahamiyati juda ham katta ilm islom ummatini ichidan himoya qiladigan bo'lsa ya'ni bidatlardan xulofotlardan islom ummatini himoya qiladigan bo'lsa jihod islom ummatini tashqi dushmanlardan hadafga olinishligidan himoya qiladi mana bu narsani biz yaxshi bilib olishligimiz kerak ya'ni islom ummatini ham ichki ham tashqi tomondan himoyalanib turishligi bu juda ham muhim hisoblanadi endi ilm olayotgan yoshlar hozir savolda kelgandek o'n besh yashar yigirma yashar atrofida qur'on yotlayotgan talabalar deyapti de, mana bular ham ana shu olayotgan ilmida jihodni maqsad qilgan holatda oladigan bo'lsalar ular jihod qilayotgan hukmini oladi ya'ni agar niyatlarida mana shu ilmni olib turib kofirlar bilan bo'layotgan musulmonlarni mujodalasida jangida mana shu ilmidan musulmonlarga manfaat berishlikni maqsad qilayotgan bo'lsa u odam ilm olar ekan mujohid hisoblanadi nabiy sallallohu alayhi vasallam jihod qilishni jang qilishni birgina qurol bilan jang qilishlikka cheklab qo'ymadilar balki payg'ambar -ba alayhissalom aytdilarki mushriklarga qarshi moliylar joniylar tiriklar bilan jihod qilinglar dedilar ya'ni ilmi bilan jihod qilayotgan odam tili bilan jihod qilayotgan ahli ilm tolibiy ilm bu ham aslida mujohid va jihodni samarasi ham mana shu uchala tomonlama bo'ladigan bo'lsa ana shunda jihod o'zini samarasini beradi ham ilm bilan ham mol bilan ham jon bilan jihod qilinadigan bo'lsa jihod shunda o'zini samarasini beradi bizni birodarlarimizga beradigan maslahatimiz ana yani shu joyda ilm olarekanlar yani qur'on yodlar ekanlar ana shu joyda qur'onlarni yodlasinlar ilmlarni olsinlar va lekin ana yani shu ilmlarini olib kelgusida mana yani shu ilmlari bilan islom ummatiga manfaat yetkazishlikni maqsad qilsalar inshaalloh mana bu ilmlari bilan jihod qilayotganda hukmida bo'ladi endi yana bir narsaki ba'zi birodarlarda shunaqa bir tasavvur borki jihod maydoniga borsang ilming to'xtab qoladi deydi bu unaqa emas ya'ni jihod maydonida alhamdulillah juda ham ko'p tolib ilmlar bor va ahli ilmlar bor va madrasalar mahatlar jomiyalar universitetlar bor yana qanchalagan birodarlarimiz mana shu joyda ilmlarini davom ettiryapti ya'ni bu joyda mujohidlar hech qachon ilmdan to'smaydi ya'ni jihod maydonlariga kelib turib ilmini davom ettirsa ham bo'ladi vallohu alam keyingi savolni o'qiymiz ustoz bir savolim bor edi fosiq munofiq benamoz do'stlar bilan bir o'tirsa bo'ladimi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam al rasulillah avvalambor biz shu narsani yaxshi bilishligimiz kerakki asohib sahib, sahib deyiladi ya'ni do'st tortguvchidir ya'ni kishi o'zini atrofidagi muhiti bilan atrofidagi odamlar bilan albatta ta'sirlanib qoladi shuning uchun ham ulamolar e, munkar ahlini bidat ahlini tark qilishlikka chaqirganlar illo magaram nasihat yuzasidan bo'lsagina ular bilan o'tirsa gaplashsa joiz rabbiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki ki, Al ala kishi o'zini birodarini dinidadir deydi bu yerda de holil so'ziga e'tibor qarang qarating holil do'sti deyapti ya'ni holil degani ya'ni aralashib ketish degan ma'noda ya'ni barmoqlarni bir biriga kirishishligini aralashish deydi ya'ni kishi do'stlari bilan aralashib yurar ekan bir biriga shunaqa bir, bir barmoqlar barmoqqa kirishib ketadigan darajada aralashib yurar ekan albatta uni diniga ya'ni uni fikriga uni yuranishiga o'tib qolishligi mumkin shuning uchun ham nabiy sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki kishi o'zini birodarini dinidadir sizlardan biringlar kimga aralashib yurganligiga nazar solsin ahamiyat qaratsin shuning uchun ya'ni bu masaladagi javobimiz va maslahatimiz shuki ana shu do'stlari bilan birga yuradigan bo'lsa faqatgina nasihat qilishlik yuzasidan da'vat qilishlik yuzasidan yursa joiz agar ularda hatto masalan adatlari ko'p bo'ladigan bo'lsa masalan bir o'n beshtalik bir jo'ra bo'ladigan bo'lsa uni ichida ikkita uchtagina namoz o'qiydiganlari bo'ladigan bo'lsa ana shu narigilar adatini ko'pligi tufayli bularni ham tortib ketib qolishligi mumkin ya'ni bu narsa juda ham ko'p ko'rilingan endi namozxonlar ko'p bo'ladigan bo'lsa narigi ikkia uchta benamoz jo'rasini tortib ketishligi mumkin shuning uchun ham ya'ni mana bu borada nasihat qilishni imkoni bo'layotgan bo'lsa aralashib yursin lekin agar nasihat qilishda imkoni bo'lmayotgan bo'lsa uzoq urgani yaxshi bo'ladi vallohu alam keyingi savolni o'qiymiz bir birodarim tog'utlar zulmidan qidiruvdaligi sabab yana oilasiga zulm ehtimoli borligi sabab iymonini oxiratini oilasini o'ylab aqshga hijrat qilishga majbur bo'ldi islomiy diyoriga hijrat qilishga imkon yo'q edi shu birodarim bir insondan eshitgan ekan agar inson pul uchun kufr diyoriga hijrat qilsa o'sha diyorda vafot qilsa kufrda vafot qilgan bo'ladi degan ekan agar birodarim kufr diyorida vafot qilsa uni hukmi qanday kufrda vafot etgan bo'ladimi lekin birodarim majburligi sabab boshqa imkon bo'lmagani uchun kufr diyoriga hijrat qilgan deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam rasulillah kishini qaysi joyda vafot qilishligi uni islomiga va uni iymoniga ta'sir o'tkazmaydi muhimi musulmon bo'lgan holatda vafot qilishligi ya'ni joyda ahamiyati yo'q masalan kofir odam musulmon yurtga borib turib vafot qilib qolsa u musulmon bo'lib qolmaydi yoki musulmon odam kufr yurtga boradigan bo'lsa ishlagani borgan bo'lsa yoki davolangani borgan bo'lsin yoki hozir savolda o'qiganimizdek majburlangan holatda ketdi ya'ni kufr diyoriga chiqib ketdi hijrat qildi mana bu ham hijrat deb ataladimi dinesa hijrat deb ataladi kishi o'zini jonini saqlab joni omondo bo'ladigan joyga hijrat qilishligi bu shar'an joiz bo'lgan narsa mana sahobalar makkadan habasstonga hijrat qildilar habasston o'sha paytda islomiy ye diyor emas edi mana shu habastonda ayrim sahobalar vafot qilganlari bo'ldi va murtad bo'lib ketganlari ham bo'ldi ya'ni rivoyatlarda keladi shu hijrat qilib chiqib ketganlarni bittasi murtad bo'lib ketadi yani dindan chiqib ketadi endi u murtad bo'lgan holatda vafot qilib ketdi musulmon bo'lgan bo. holatda vafot qilganlari ham bor yoki masalan abuibn ansoriy roziyallohu anhu qostontiniyada vafot qildilar dafn qilingan joylari ham kufr diyorida dafn qilindi no, shu paytda kufr diyori istanbul ya'ni kishi kufr diyorida vafot qiladigan bo'lsa bu degani iymondan ajrab qoldi degani emas muhimi musulmon bo'lgan holatida vafot qilishligi biroq kofirlarni yurtlarida yashashlikda albatta kishini iymoniga e'tiqodiga va axloqiga odobiga ta'siri bor hatto ana shu kufr yurtlarda yurgan bo'lsa ham birodarlarimizga maslahatimiz musulmonlarni jamiyatlari bor ya'ni yurt kufr bo'lishligi mumkin lekin musulmonlar yashaydigan mahallalar musulmonlar yashaydigan jamiyatlar bor mana shu joylarga borib turib yashaydigan bo'lsa o'zini ham farzandlarini ham inshaalloh ancha mana shu kofirlarni shubhalaridan ehtiyot qilgan bo'ladi allohu alam keyingi savolni o'qiymiz amerikada birodarlar o'n yillab muqim yashashadi lekin ishida musofirchilik bor ular namozni qanday o'qiydi masalan yuk mashinasi haydashadi uydan chiqib yetti o'n kungacha musofirlardek uydan uzoqda bo'lib qaytishadi şadâ. bir shtatdan boshqa shtatga ko'chib shunday qilib besh oltita shtatga ko'chib uch to'rt ming kilometr yo'l yuradi shtatdan shtatga borib uyga qaytishadi ular ish vaqtida musofir hukmida bo'ladimi shu ishda işte, vaqtida namozni qasr qilib o'qiydimi yoki to'liq o'qiydimi debdi bismillah vassalotu vassallam rasulillah mana bu holatda garchi o'n kun emas ikki oylab uch oylab yuradigan bo'lsa ham musofir hukmida bo'ladi modomiki bir joyda muqim bo'lib qolmayaptimi bir joyda uzoq muddat qolishlikni niyat qilmayaptimi bu shtatdan u shtatga safar qilib yuribdimi bu odam musofirni hukmida bo'ladi va musofir esa namozini qasr qilib o'qiydi nabiy sallallohu alayhi vassallam et aytadilarki olloh o'zini ruxsatlariga amal qilishligini yaxshi ko'radi deydi ya'ni namozni qasr qilib o'qishlik bu olloh subhan va taoloni ruxsatlaridan ya'ni mana shu ruxsatlarga amal qilgan holatda namozini qasr qilib o'qib yuraveradi garchi ana shu savolda kelgandek yetti kun sakkiz kunlab qolib ketadigan bo'lsa ham vallohu alam keyingi savolni o'qiymiz qamoqdagi mazlumlar juma namozini o'qiydimi yoki uzr bormi deb so'rabdi bismillah vassallotu vassalam rasulillah avvalambor juma namoziga oid bo'lgan bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki juma namozi shionlardan yani, biri hisoblanadi ya'ni islomni zohir ibodatlaridan oshkor qilinadigan ibodatlardan biri hisoblanadi shuning uchun juma namozini shartlaridan biri qishloq masjidi yoki shahar masjidi bo'lishligi kerak mahalla masjidda juma namozi o'qilinmaydi chunki mahalla masjidida ya'ni jumani ibodat ekanligini bir shior ekanligini ko'rsata bilishlikni imkoni yo'q shuning uchun katta bir masjid bo'ladigan bo'lsa va shunga yarasha adat va jamoat bo'ladigan bo'lsa shunda juma qiladi endi yani turmada mana bu shiorni mana bu ibodatni ko'rsata bilishlikni imkoni yo'q illo masalan katta bir masjid bo'ladigan bo'lsa va ana shu masjidga uh, ruxsat beradigan bo'lsa ana shu joyda juma qilsa bo'laveladi lekin masjid bo'lmaydigan bo'lsa va jamoat to'planishi imkoni bo'lmaydigan bo'lsa unda qilmaydi uh, o'qilmaydi aksar ulamolar asir odam juma qilmaydi deydi chunki masalan tarixda ko'pchilik asir tushgan ulamolar bo'lgan biroq birortasidashu juma o'qiganlik haqidagi rivoyatlar kelmayi shuning uchun e, asir odam juma o'qimay qo'ysa bo'laveradi biroq sharoit bo'lib qoladigan bo'lsa shu turmada masjid qurilingan bo'lsa yoki masjid bo'ladigan bo'lsa va jamoat bo'ladigan bo'lsa joyda juma o'qisa bo'laveradi ollohu alam inshaalloh ushbu savollar bilan kifoyalanib turamiz alloh va taolo barchalarimizga bilmaganlarimizni bildirgan bo'lsin bilganlarimizga amal qilishni olloh subhana taolo nasib etgan bo'lsin alhamdulillahi robbil alamin